Qilamiz. Давай. Mana hozir sizlarga ko'rsataman. Kiramiz. Qotyapti, qotyapti. Azoblash xizmati. Kolleksiyaga o'tamiz. Mana 5 ta мифик, 80 ta легендарный, 2 ta kilchaqlaydigan, bitta ледник, bitta сковородка, 580 ta oddiy ustvosh. 32 kolleksiya. Hozir bir boshdan ko'rsataman. Qayerdan ko'rardi kolleksiyalar? Mana yerda nima ekan? Itlarda nima bor ekan? Mana u nima ekan? Ko'rmabman buni oldin. Oldin ko'rmaganman. Yorqinlarni bosh ekran qo'shish. Qoching aytgan. Bir boshdan ko'rsataman endi. Mana yerda ko'rsatish kerak emas, mana. Mana ustuvoshlarim shular. Mana. Monetaga olinadigan ustuvoslarni olishga harakat qilganman. Bilsalaring anaqani qilinch sezon kelgan edi-yu, qilinch bilan ip bilan 808 sezondan boshlaganman. 208 yoki 207 sezondan boshlaganman. Mana avtomatlarim Lednikka bor. Skarlga 3 ta, bunga bitta, Grazaga bitta, Augga bitta, QBZga ham bitta, bunga ham bitta bor. Mana Honey Badgarga 2 ta, Karyakka 2 ta, M24ga 2 ta, Avemga bitta, Mini 94ga bitta, SKSga 4 ta, VSSga bitta, Mini 14ga bitta, MK14ga bitta, Slar deganiga bitta, QBU deganiga bitta bor mana. Hop. Keyin Uziga 4 ta bor, Yuntiga 2 ta bor, Viktorga bitta bor. Hop, Toshinga bor mana. P90ga 2 ta bor. Hop, mana rabashlarga bunga bitta bor, bunga ikkita bor, SKSga ikkita bor, DPSga ikkita bor. Endi DPSga ikkita, M63ga bitta bor. Mana unga bitta bor, ikkita bor, qolganiga yo'q. Mana skorovodka, mana qilinchga ikkita bor. Boshqalariga yo'q. Mana ba'da mayda chuyda narsa. Wow kartasiga 35 ta bor. Oddiy lobbi bitta bor. Mayda chuyda narsa ba'da. Ana unga op nimadirda kaskaga beshta bor. Buyoqda ko'p, yana mana yoqda ham ko'p bosh kiyimlar bor. Очки ga o'tsak, очки da mana ko'p narsa yo'q очки da. Maskalar, maska. Bu ustivoshlarga kelsak, bu bor. TDM setiga shuni ishlataman ko'pincha TDM o'ynasam. Mana mayda chuyda bu bor, mana bu bor. Hop. Ryukzakka kelsak, beshta bor bunga. Mana xadok bor. Mana ishtonlar bor boshqa. Bularga kelsak, krossovkalarga mana shular bor xolos. Endi mashinalar. Mashinaga ko'p skinim yo'q. Почти op mana dachaga bitta bor. Bagiga ikkita bor. Keyin manada bo'lishi kerak, mana. Avtobusga bitta bor. Hop do'stlar, bugungi обзор tugadi. Keyingi videolarni ham o'tkazib yubormanglar. Obuna qo'ysalaring, video chiqarsam hammadan birinchi bo'lib ko'rasizlar. Mana narsalarni olishim kerak hali, UMPni ham olaymikan deb o'ylanyapman. Yig'ib turib olishim kerak. Erta net qochidan. Voy блядь. Блядь. Hop. Bu yerda nimalar bor mana? Bu yerda narsa bor ekan. Bir marta 550 ta qo'lga aylantiradigan monetaga qaysidir kesda aylantirdim. Hech nima tushmadi. Скороход olganman, keyin ko'p monetam bo'lsa, hozir ko'p monetam bor, yana ko'proq qilishim kerak. Hozir yomon. Mana bunday qo'y, ana shuni qilamiz, bo'ldi. Chaqirmaydi. Ochaylikchi bu kesdan. Olishim kerak mana bittasini. Tilla olaman degan. Olish kerak. Hech nima tushmadi. To'ppa-to'g'ri o'zi hech nima tushmaydi. Irpida sovg'alar bor. Voy, monetga qarasalaring, irp solish uchun 13 ming ketadi xolos. 13 ming. 13 ming xolos. Ko'p kishi solganman, solmaganman irpi. Ba'da narsalar bor. Bo'pti do'stlar, bugungi обзор tugadi. Ko'rganlarga katta rahmat.